Kelinga 360 mingga hamma narsasi bor sarpanobor aniq qilib bera olmaysiz. Adashdingiz, qilib bera olmayman. Birinchi bo'lib ichiga chiroyli xashiylarimizdan qo'shamiz. Endi bo'lsa MACdan тоналка yuzingizni ideal darajada yopadi. Sheglimdan baza qo'shamiz. Kelinimizning yuzlari har doim yosharib turishi uchun SPF qo'shamiz. Eng ходовой rangdagi тени larimizni qo'shamiz. Kelinlarimizga aniq kerak bo'ladigan пучковый kipriklardan qo'shamiz. Endi orqa tarafini to'ldiramiz. Naq to'rttali консилер набор. Emilydan yuzni чётко qilib qo'yadigan pudra. MACdan консилер ham qo'shamiz. MACdan qosh uchun фиксатор. Kiprigilarga ideal объем beradigan Emilydan original тушь. Kosmosdan ko'rinadigan MACdan хайлайтер bilan qosh uchun гель ham qo'shamiz. Ham матовый, ham блеск bo'lib turadigan, labinglarda чётко turadigan ikkita pomadadan ham qo'shib yuboramiz. Qosh uchun qalam bilan подводка o'xshamaydigan подводка lar ham bu bilan o'xshab chiqadi, buni ham qo'shib yuboramiz. Lab uchi Emilydan original konturni ham unutmaymiz. Bu aniq kerak bo'ladi Estelinadan kremli dezodorant. Shundoq sarpanobor qilasiz, подарка siga biz sizlarga narsa qo'shib bermaymiz ham, sovg'asiga косметичка qo'shib beramiz. Ela qanaqa to'lib chiqdi, naq 22 ta kosmetikasi bor va hammasi 360 ming. Набор imiz 660 ming chiqdi. Sizlar uchun 360 mingga qilib qo'ydik. Yanvar tugagungacha kelib olib ketsanglar bo'ladi. Do'konimizda ham доставка xizmatlarimiz ham mavjud sizlar uchun.